geldi. Sizler sorarken Mers avtomobilleri hakkında kitamız. Bana bir baştan sorak geçişti başlayımız. Mercedes, Mers avtomobilleri. Neçinci yıl? 82 yıl. 82 yıl. Mers mi bu hake? Mers. Mers, Gurzavayı. 601 değil mi? 5000. 601. 5000? 5000 soru orası. 5000 kamı var mı? 5000 kamı var ya. Bemala murojaat qilishlari mumkin. Balonlar o'rtali holatda. Yumshoq balon mı bu? Chiroqli balonlardan qo'yilgan ekan. Varianti bormi buni? 2000-3000 varianti puli bo'lsa, variantga berilaveradi. Mashinasi bo'lsa, barterga ham kelishsa bo'laveradi ekan. Bemala murojaat qilishlari mumkin. Yurgani bormi aka bu? Ko'rinadimi? Yurgani ko'rinmaydi. Kraskasi? Polni kraska bo'lgan. Tentli bortli. Dokumentda shunaqa. Nechta gaz baloni bor aka buni? 2ta 50talik 100ta. Nechta yuradi bitta to'ldirganingizda? 200 km. 200 km yuradi. Aka, u nechta tonna yuk ko'taradi bu? 3 tonna. 3 tonna bemalol ko'taraveradi. Ha, tenti yo'q lekin. To'kmaydi bu, ha? To'kmaydi, unaqasi yo'q. O'sha tomoni ham ochiladi. Ha, bortni o'sha tarafi ham ochiladi. Bemalol to'kmaydi ekan, lekin bortni o'sha tarafi ham ochiladi. 3 tonnagacha bemalol yuk bosish mumkin ekan. Endi 5000 kami bor deyapti. Har taraflama o'ynaveramiz aka deyapti. Mana ko'rinishlari. Uzunligi qancha buni aka? 4 metr, 4 metrga yana 220. 220. Balonlar orqa balonlar ham yaxshi, oldi balonlar ham yaxshi holatda turibdi ekan. Mosta ovoz yo'q, dokumentdan problema umuman yo'q. O'tkazib berish, o'tkazib berish hamma yo'q bo'ladi. Hamma yo'qni so'rab ko'rdim. Nomeringizni aytib yuborasiz. 91. 91lik 149. 149. 49. 49. 62. 62. Nomerni qaranglar. Antiqa nomerlarda olyapti ekanmiz. Mana bu yoqda ikkinchi gaz baloni. Mosta ovoz yo'q deyapti, balonlari yaxshi deyapti, yurgani noma'lum, 300 km ishlamaydi. Motor uji remontdan chiqqan uji. Bemalol yuk tiqib, faqat ishlasa bo'ldi. Ishlasa bo'ldi ekan. Bitta zaparovka qo'yganda 200 km yuradi. Ikkita 50 talikdan gaz baloni bor, kraska polni bo'lgan. Buni otkichi qancha bo'ladi aka? Tex pasportdan ko'rib beringchi, otkichi qancha ekan? Mers avtomobilining otkichi 72 ta ekan. 72 ta otkichi 3 tonnani bemalol ko'tarib ketadi, deyapti. Aka, bozorlaringni bersa, sağ bo'linglar. Mana bu yerda yana bitta Mers avtomobili, nima deylar buni aka? Passajirli bas bu aka. Gurzovoy bu ham, ha? Gurzovoy tepasi bekidan. O'sha u ham gurzovoy. U kesilgan-a u. U kesilgan. Bu bortli, polni to'silgan hamma yo'q, o'zini holatida turibdi. Yurgani ko'rinmaydi bunda ham aka. Ha, spilometr bormi? Necha ming yurgan? 745 000 yurgan. Narxi qancha buni? 6000. 6000 kami bor. Varianti bormi buni aka? Varianti yo'q. Varianti yo'q, mashinasi bo'lsa barteri. Barteri bor. Balonlari yaxshi. Gaz baloni bormi? Bor. Gaz baloni bor ekan. Bitta gaz balonda bitta zapravkada necha yuradi aka? 200 000 yuradi. Ikkita 50 talikdan 100 talik. Shunaqami? Bitta 65, bitta 45. Ha, bitta 65, bitta 45. 110 talik bo'ladi shunda? 110 talik. 200 dan chiqib o'tib shunaqa yuradi. Salonlarni bir-bir ko'ramiz. Telefon nomeringizni aytsangiz. Telefon nomeringiz 99lik 107 6190. Yana nima so'ramoqchi edim? Yili nechchi bu? 92. 92-yil. Balonlari mana ko'rib turibsizlar, o'rtalik holatda. Ichkarilarni bir-bir ko'rsatib o'tamiz. Linolium bor, chexoli qilingan mana. Chexoli bor, magnitofoni bor. Mana ko'rinishlari atido bo'lib turibdi salonlari. Mana holatlari. Ichkarilarni bir-bir ko'rsatamiz. Orqa balon mana, orqa balonlari. Zapaska baloni bormi aka buni? Yo'q. Ha, zapaska baloni yo'q. Yo, katta qilib yopishtirib qo'ydi buni, ochilmaydi dedim. Mana ko'rinishlari. Kraskasi qanaqa buni aka? Polni bo'lganmi? Kraska bo'ladi. Ha, kraska polni bo'lgan. Mana ko'rinishlari. Bu yerlar ko'chgan joylari bor. Mers. Mana ichkarilar, orqa balonlari. Oldini ham bir ko'rsatamiz. Mana bu tarafdan ko'rsatganimizda mana linum bor. Mana zavodskoy basu qo'yilgan chexollari atido qilib ko'jini qilingan ekan. Mana holatlari. Bu yerda kichkina kraska o'chgan joy bor. Aka, bu nechta tonna ko'taradi? 3,5 tonnani bemalol ko'taradi, deyapti. Dokumentdan muammo yo'q, bemalol telefon qilib so'rashlaring mumkin. 90-yil, bu ham Mersmi aka bu? Mers, Mers gigant. Shunaqami? Bu turshidan jicha kattalarga ham o'xshayapti, ha? Ha, nechta baloni bor aka buni? 2ta baloni bor. 2ta 100 talik. 2ta 100 talik. 200 talik bo'ladi bunda?
Nechta yuradi aka bitta zafar aka qilganingizda? 300 ga yaqin. 300 ga yaqin yuradi. Bortini uzunligi qancha mana aka? 5 ga 220. 5 ga 220. Shunda nechta tonna ko'taradi? 8 tonnagacha bosdi. Oo, 8 tonnagacha bemalol qiynalmasdan tekis yo'llar yuraveradi. Kraska bo'lgan, yurgani bormi aka buni ko'rsatadimi? Ko'rsatadi. Ishlaydi-a? Spirometr ishlaydi. $779,000 yurgan. Bag uje linumlarini yangilash kerak. Bu yerlarda magnitofoni bor. Buni holatlari ko'rinishlar 2 kishi bemalol ketaveradi ekan. Mana bu yerda regulovkasi bor ekan sedinani. O, originali. Kilogrammi ko'rsatib turadi deng. Yo, kilogramm. Seriyozmi? Hech kilogramm. Ha, ishlami ko'rsatmayapti-ku. Yo, masalan, u o'zi 90 kilolik bo'lsa-yu, 90 kilo yo'q bo'ladi, 70 kilo yumshoq yurishiga. Ha, ha, kiloga qarab qo'yiladi, uje regulovka qilinadi ekan mana. Tushundim. 7 tonnagacha bemalol bosdik deyapti akamiz. Mana endi bir boshdan ko'rsatamiz. Balonlari mana ikkitadan balonlari bor. Aka telefon nomeringizni aytib qo'ying, birular. To'lmasmagan ekan. Telefon nomeringiz? 97lik 955 97 81. Tentli bortli? Bort. Bortli deb yozilgan tentli. Ha. Yukka yozilgan, ha? Demak? Ha. Yo'q, men aytmoqchimanki, tentli bo'lsa dokument qilmaymiz. Dokument qilish kerak buni. Yo'q. Ha, dokument. Uji yozilgan. Yozilgan ekan. Ha. Mana holatlar. Orqa balonlari mana ko'rsatdim. Mana oldi balonlari, faralarimiz mana zadniy faralari bor ekan. Mana bu yerda singan joyi bor. Zadniy farada jicha ozgina singan joyi bor. Bu tarafida ham singan joyi bor ekan. Mana ko'rinishi. Bu yerda balonlar chanlagan joylari bor ekan mana. Mana ikkinchi 100 talik gaz balonimiz. Mana holatlari shilingan, shilingan joylari bor. Mers Gigant degan avtomobili. Mana ko'rinishlar. Nag'las taka. 91-yil Mers avtomobili bu ham aka. Mers balonlari yaxshi ekan. Kechmi yurgan aka, ko'rsatadimi yurgan? Rabaylari 800,000 91-yilda yurgan. 800,000. 800,000 ishlaydi. Narxi qancha buni? 7000 dollar. 7000 kami bor. Varianti bormi aka? Yo'q, varianti yo'q, faqat narxi. Mashinasi bo'lsa barterga jicha pichasini kelishsa bo'laveradi, 50 minutdan kelishsa bo'ladi. Metani bormi? 100 talik metani bor. Bitta zaparovkada qancha yuradi aka? 200 kilometrga yaqin yuradi. Aka, buni otkich qancha bo'ladi? Otkichini? 601 motorli ekan. 601 motorli. Mikroavtobuslar. Bilmaysiz. O'zi nimaga yozilgan bo'ladi-yu. Nechta tonna ko'taradi aka shu holatda hozir? 3 tonna. Tentli bortli? Bortli deb yozilgan, tent qilish uchun dokument qilish kerak, qayta jihoz bo'lish kerak. Bemalol bu tent bortining uzunligi qancha ekan? 320 ga. 2. Bemalol so'raymiz, mana endi balonlarni tekshirib, bemalol ko'rsatamiz. Mana orqa balonlar yangi ekan, rissollar qo'shilgan. Mana holatlari, tepadan holatlari, mana ichkariga holatlari qilingan ekan. Kakolonni qilib, baquvvat qilib qilingan ekan. Mana orqa balonlari. Zapaska baloni. Aka, zapaska baloni bormi buni? Ikkinchi baloni bu yoqda ekan. Salonni bir boshdan ko'rsatamiz mana. Salonlari linum qilingan. Linum bo'lgan ekan, magnitofoni yo'q. Mana chexollari atido bo'lib turibdi. Mana tom qismlariga ham chexollari tortib qo'ygan, chotka qilib bir xil rangda qilingan ekan. Ko'rinishlari. Zapaska baloni bormi aka? Aha. Zapaska baloni bor. So'raganlarga zapaska baloni ham bor ekan. Bemalol murojaat qilsangiz, telefon nomeringiz 99lik 002 84 48. Murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana Mers so'ragan akalarimiz uchun xohlagancha xohlagan turdagi Merslar bor. 83-yil Mers avtomobili. Balonlari yangi ekan, ha? Ikkita gaz baloni bor. Ikkita gaz baloni. Nechtalik ekan? 100 talik. 100 talikdan ikkita 100 talik, 200 talik necha ming yuradi bitta zaparovkada? Bilmayman. 300 km yuradi? Ko'p yuradi. 300 km ga yaqin yuradi, deyapti. Mana ko'rinishlar, laboyda ozgina singan joyi bor ekan. Narxi qancha buni? 7,5 ming tushib beriladi. 7,5 ming kami bor, varianti bormi? 5 ming, 6 ming puli bo'lsa? Varianti yo'q. Naqqa mashinasi bo'lsa barterga? Barter bormi? Barterga bo'laveradi. Samosval, to'kadi. To'kadi deyapti. Nechta tonnagacha to'kadi aka bu? 4 tonnagacha. 4 tonnagacha to'kadi. Nomeringizni aytib keting.
Telefon numarı 91lik 204 14 00 00 rakamlarına murojaat qilishlaring mumkin. Yurgani noma'lum aka. Balonlari mana yangi holatda turibdi. Bu yerlarga kraska sepilgan. Polniy kraska bo'lgan. Mana balon, gaz baloni, orqa zadniy balonlari mana yaxshi deyapti. Zapaska baloni bor. Ana ko'rinishi, mana ichkariga ko'rinishlari samosvor deyapti, turkadi deyapti. 4 tonnagacha bemalol ag'darilar ekan. Mana orqa balonlari. Mana ikkinchi gaz balonimiz. Ichkarilarini bir-bir ko'rsatib o'tamiz. Mana ichkarisi linonmi bor. Mana chexollari tortilgan. Yangi deb turilibdi mana. Yangi holatda turibdi mana. Bemalol oliy do'kondan ustasi bilan kelib ko'rishlari mumkin, tortishlari mumkin, talashlari mumkin, kami bor deyapti. Bilis minusini telefon orqali kelsak bo'ladi deyapti. Nechinchi yil bu aka? 88-yil. Yurgani qancha mana aka? Yurgani probega. İşledim aha. Ha, bitti ne mesela? İşlemeyi var. İç hem yok işledi. 2 kilometre. Ha, hem yok işledi. Polni kraska bugün. Ha. Gülüştürüyorlar. Yenge koyuyken de bu oturup duyacak. Yenge de gülüştürüyoruz. Bort uzunluğu kaç çeke? Turge 2. Ne işte onunla götürer adı ki? 3,5 tonla götürer. 3,5 tonla geçer. Benim olan yüktü paşilli uğradı. Dekmitte ümmen mama yok. Tentli bortlu kıp yazılgen. Metanı var mı ki? Yok, selerke. Ha, selerke. Selerke motor. Bunu at küçük kaç buladık? Pulu qancha endi? Xudo xolasi. 6.5 kami bor. 6.5 ming kami bor. Varianti bormi buni? Yo'q. Varianti yo'q, 88 ot kuchi ekan-a? 88 ta ot kuchi ekan. Varianti yo'q, mashinasi bo'lsa barteri bormi? Yo'q, pul zararli. Pul zararligi uchun sotilyapti, boshqa hamma yo'q joyda. Salar ka motor. Balonlari mana o'rtalik holatda turibdi. Kraska polniy bo'lgan, orqa balonlari yangi ekan. Zapaska baloni? Bu arada zapas kabalon ha? Zapas kabalon yok. Zapas kabalon koyulgan bu işin. Koyulgan eken. Pırsıp ulap bir mala ketişim ben hem de yine malaram koyulgan eken. Bana içkerleri arka tarafta bir tane balonlar bu yam. Ortalık halatta. Bana baki bu yerde eken. İçkerlerim bir kursat hemen. Bana içkerisi oh yenge koyuptu. Linonum koyulgan bana yenge deyip oturuptu. İçkerisi bana işlo birilgen. Mana chexollar qilingan, tortilgan, yangi chexollar qilingan mana bu holatlar. Yurganini to'g'risi yo'q ekan, qancha yurganini noma'lum ekan. To'xtab qo'ygan. Mana ko'rinishlar. Maytofoni kalinkasi bu yerda ekan. Afsonadan faqat elektr ham obshin hammasini. Mana holatlar. Laboyda singan joyi bor ekan, toshdagi bu yerlarda singan ekan. Mana holatlar. Ko'rinishlari. Telefon nomerlari 97lik 503 2338 raqamlariga bemalol murojaat qilib, plus minusini kelishsa bo'laveradi. Holatlar. 3,5 tonna bemalol ko'taradi deyapti ekamiz.